Bu dersimizde sizler bilen global ve calendar deb nomlangan iconlarımızı tayyorlashni o'rganamiz. Demek işe kirishamiz. Birinci global iconimizdan boshlaymiz. Onu tayyorlash uchun birinci navbatda doira chizib olishimiz kerak. Tahminan 20 ga 20 doira chizaman. Size'ını 2 qo'yib olaman, ya'ni ki qalinligini. Border rangini qoraga bo'yadim. Filini o'chirib qo'ydik. Xo'p, ana endi line chizib olamiz ichiga. Line qalinligini ham 2 piksel qilib olamiz, rangini qoraga bo'yaymiz. Xo'p, line markazda emas. Nima uchun desa, x va y o'qi bo'yicha e'tibor bersak, nuqtadan keyin 5 qo'shilib qolgan. Shu narsalarni o'tgan darsimizda ham ko'rsatdik. Olib tashlashimiz kerak. Mana endi to'g'rilandi. Xo'p. Mana shu uchini birozgina orqaga tortib qo'yamiz. Xo'p, ana endi xuddi shundan yana bitta line alohida chizamiz. Undagi 5 larni ham olib tashlayman. Qalinligini 2 piksel va rangini qoraga qo'yib olamiz. Demak, chizib oldik. Endi xuddi shu line'dan, mana markazda turgan line'imizdan bitta nusxa ko'paytiraman. Ctrl C, Ctrl V qilib turib bitta nusxa oldim. Xo'p. Endi nima qilamiz? Mana bunaqangi holatda qayirib olishimiz kerak. Buning uchun nima qilaman? Ustiga 2 marta bosaman. Ushbu line'ni asos nuqtasiga o'tadi. E'tibor bersak, mana shu markaziga olib borib, mana bitta nuqtani bosib qo'yamiz deb yonga tortamiz. E'tibor bersak, bu yoqda 95 bo'ldi. Mana shu 01 ni olib tashlaymiz, mana buni ham olib tashlaymiz. Mana 95 qilib qo'yib oldik. Xo'p, endi nima qilaman? Ustiga 2 marta bosaman. Xuddi shunaqa nima hosil bo'ladi? Anchor point chiqaradi va shunaqangi birozgina avval holatda nima qiladi? Hosil bo'ladi. Keyingisiga ham o'tamiz. Shunaqa qilib asos nuqtasiga o'tib olib, markazidagi nuqtasini ushlab, bu yoqqa tortamiz. Uni ham 89 emas, 90 bo'lar ekan shunda. 90 qilib berib olamiz va ustiga 2 marta bosamiz buni ham. Bu birozgina kamroq bo'lib qopti, sal ko'paytirishimiz kerak ekan. 90. Ha, 90 bo'lsa, kamlik qilar ekan, 89 qilishimiz kerak ekan. Mana 89 qilib qo'ydik, 65 dan olib tashlaymiz, o'zi turishi kerak, qanaqadir noto'g'ri narsalar kerak emas. Xo'p, e'tibor qilsak, aynan bizga kerakli holati o'zi tayyor bo'ldi. Umumiy holatda mana tayyor qildik. Xo'p, buni birlashtirsak, e'tibor qilsak, yo'qolib qolyapti. Nima uchun desa, bu line'lardan iborat. Shunchaki Ctrl G ni bostirib bitta gruppa qilib qo'yamiz. Bizning ikonkamiz tayyor bo'ldi. Keyingi ishga o'tamiz. Keyingi ishimiz calendar iconini tayyorlash hisoblanadi. Taxminan buni ham 20 ga 20 qilib, balandligi birozgina pastroq ekan, taxminan mana 18. Deylik, qalinligini, liniyani qalinligi 2 piksel, border qora rangda. Chetlari taxminan 1 piksel bilan qayrilgan ekan, mana qayirib oldik. Ya'niki radius berdik burchaklariga. Ana endi ichidagi ma'lumotlarni tayyorlashni boshlaymiz. Line chizib olaman. Rangini qora qildim. Mana bu 5 larni olib tashlaymiz. Xo'p. Endi tepasiga ham xuddi shunaqa line'lardan chizib olishimiz kerak. Birozgina yonga suramiz. Mana yana bitta olib qo'ydim.
Aynen bizga kerakli holat bo'ldi. Mana bu ichidagidan bitta nusxa olaman. Altni bosib olyapman. Hop. Bu tarafını shiftni bosib bu nuqtasini birozgina ichkariga tortaman. İkinci tarafını ham xuddi shunaqa tortamiz. Bu yoqqa bitta chiqaramiz. Mana kichkinagina nuqtasini hosil qildik. Umumiy holatda kalendar deb nomlangan ikonkamiz ham tayyor bo'ldi. Umumiy holatda buni ham hammasini belgilaymiz. Ctrl G tugmasini bosib bitta gruppa holatiga keltiramiz. Xo'p, hozir bizda o'tgan darsimizda deylik tayyorlab ko'rgan boshqa ikonkalarimiz ham mavjud. Hozir sizlar bilan ikkita ikonni tayyorladik yana. Global va Calendar deb nomlangan ikonkalarimizni tayyorlashni o'rgandik. Deylik ishni qanday qilib saqlab, deylik surat holatida yoki SVG holatida saqlash mumkin. Buning uchun nima qilamiz? Har bitta ikonka e'tibor bersak, alohida-alohida holatda turibdi. Alohida saqlamoqchi bo'lsak shuni deylik alohida misol uchun fayl bo'limiga o'tib, export selected bo'limiga o'tamiz. U yerdan formatni SVG tanlab, desktopga saqlanit qilsak bo'ladi. Nom qo'yamiz albatta. Misol uchun user degan nomni qo'yib, export qilsak bo'ladi. Yoki deylik qandaydir surat holatida ham deylik yoki artwork bilan birgalikda saqlansak ham bo'ladi. Misol uchun export selected hop amaliyot deb turib nomlangan artworkimizni PNG formatda saqlaymiz, export qilamiz. Hop. Hozir yonga o'taylik. Mana amaliyot deb nomlangan artworkimizni ochsak mana artboard bir chekkasida turibdi. Surat holatida saqlab oldik. Xuddi shunday amaliyot vazifalarini ham guruhga deylik mana shundoq saqlanit qilgan holatda, saqlagan holatda yuborishingiz kerak bo'ladi. E'tibor bersak, mana shu ikonkamizda fili qolib ketgan ekan, filini o'chirib qo'yamiz. Shunda biz xohlagan holatda tayyor bo'ladi. Keyingi darsimizda va keyingi amaliyotlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.